Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbek shou biznesida o'z o'rniga ega xonanda, bir qancha hit taronalar ijrochisi Shohruxxon milliy telekanalning M Cocktail ko'rsatuviga bergan intervyusida kliplarda yaratayotgan obrazi, seriallarda bosh rolni ijro etishi 5000 dollarga baholangani, qanday seriallarda suratga tushishi va Asal Shodiyeva ijod qilishiga munosabati haqida gapirib o'tdi. Yoshligimda ko'p teatrga borardim, sababi onam shu yerda ishlardi. Aktyorlikka, kinoga qiziqishim bo'lgani sababli repetitsiya jarayonlarida ham birga bo'lar edim. O'zimning mini filmlarim bo'lishini xohlaganman. Shuning uchun har bitta klipda o'zim yoqtirgan obrazlarni yaratishga harakat qilaman. Mahoratimni yuqori baholamayman, shunchaki menga omad berilgan. Seriallarga keladigan bo'lsak, agar yaxshi ssenariy bo'lsa, tekinga ham o'ynashga roziman. Agar menga yoqsa, unga pul so'ramayman. Yoqmasa 5000 dollardan ko'p bersa ham o'ynamayman. Yaqinda o'zim boshchiligimda bir kinoni suratga olmoqchiman. Nasib bo'lsa, tez kunlarda yaxshi seriallarni suratga olamiz degan umiddaman. Shohruxxon Asal Shodiyevaning ijod qilishiga qanday qaraydi? Hozirgi vaziyatdan kelib chiqib aytishim mumkinki, ikki nafar farzandimiz bor. Asal ularga qarashi kerak. Undan tashqari uyda o'zini ishlari bor. Yana ko'p ishlari bor. Vaqt bo'lmagani uchun ijodda biroz tanaffus qilishga to'g'ri keldi. Endi keyin qanaqa bo'lishini o'ylab ko'ramiz. Ijod qilishga ruxsat ham, badiiy kengash ham bor, deydi xonanda. Shuningdek xonanda Yulduz Usmonova va Sherali Jo'rayevning qo'shiqlarini yoqtirib tinglashini aytib o'tgan. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.